Salom do'stlar, sizlar bilan DLC To'rayev 1434 kanali. Hop, biz bugungi videomizda obunachimiz bilan birga bir o'ynab ko'ramiz. Hop, kommentariyada yozgan ekan birga bir go deb, men ham qabul qildim. Sizlar ham o'ynamoqchi bo'lsangiz kommentariyaga yozib keting. Telefon raqam beraman, kelishib o'ynaymiz va buni albatta YouTube kanaliga joylaymiz. Hop, hozir kelishib olganmiz kodni, legendariy 1434 kodi. Hop, bosamiz. Bir daqiqa taqayoraversin. Sabitga missiya kelgan ekan, shunga uni tushirib olgandim. Hakimini tushirib olamiz va ketdi. Hop. Omonatchimiz qachon kelar ekan endi? Hop, mana kirib oldik. Voy. Omonatchimiz cho'chib ketibdi shekilli. Bor himoyaga yotib olibdi. Xo'sh, ko'ramiz. Tarkibi biroz oddiyroq ekan, lekin men tarkibga qarab o'tirmayman, o'ynayveraman. Ayab o'tirish ham yo'q, birgina futbolchi bor ekan, Zatto. Alisson bizni qo'rqita oladimi? Hop, ko'ramiz. Yeah. Voy. Do'stlar. Omonatchimiz hayotida bunday gol o'tkazmagan. Men o'zi voy deganimga chiroyli gol bo'lib kirib ketayotgandi bu. Undan ham kulgili gol bo'ldi. Do'stlar, ajoyib. Voy, himoyaga yotdi. Bir gol o'tkazgandan keyin. To'xtanglar, oddiy gol bo'lsa bo'lmaydi. Mana senga gol. Ushlab oldi. Bot bo'lsa ham ushlashni bilar ekan. Alisson kuzatdi. Ko't. Yetolmadi. Davay, ketdi. Xarib. Yomon ekan bu. Rafinha bas. Rodri'dan. Qo'rqib ketdi. Rodri'ning vajohatida. Katta Hakimini o'zida uramiz. Katta, qoch yo'limdan. Outdan chiqib ketdi bu. Voy Xarib. Voy. Katta. Ichkariga berayotganmiz. Yaxshi, Mendesh. Bellingham. Voy. Bugun faqat ustunib o'ylar ekanman. Birinchi gol bilan bir xil bo'lar, lekin bu safar darvozabonga tegmadi. Alisson ham hayotda bunday gol o'tkazmagan edi. Shu odam Mendesh qochmoqchi-ku, lekin bo'lmadi. Gabriel. Raqib hujum qilyapti. Sharmanda. Bo'ldi, ayamaymiz. Gollar, rasayadik. Voy Mandek, tezga chiqib ketdi. Ke. Xarib. Voy. Bala. Ajoyib. Hozir sizlarga lifehack. Mana shunaqa tepsilarning gol bo'lish ehtimol baland bo'ladi. Voy. Aytdim-a shu Alisson full deb. Paftor. O'rganib olinglar, gol urish ancha oson shunda. Faqat Alissonga emas. Sayvar qildi Alisson. Zaynab ketdi. Gol. Kimga bu pas endi? Alisson ushlamadi jinni. Do'stlar, shunday counter Premier League o'tqazarman. Abi jinni bu ikkitasi. Oling quda, bering quda qilaradi. Anna qarang. Endi nimaga bosasan ko't. Ketdi. Signal cholmay o'l. Ketdi. Bas endi 70 ga o'tdi. Raqib to'p olishni olamayapti. Charchabdi. Qaribdi futbolchilar. U ko'rsatguncha statistikalarni ko'rsatib turaman futbolchilar. Tayyor bo'ldi. Xarib. Voy. Qarasa hech kim olmadi. Takrorlar qo'yadi. Qarasa hech kim olmadi. Rasaylarni oxiri o'zi deb qo'yib qoldi keyin. Keyin pula yo'q. Aynan o'tib ketamiz. Ko't. To'xta. Qoch.
Vandekdan burun ko'ryapsizlar. O'zgartiramiz. Yemadi bu tarafa. Oldingi Barselona bilan hozirgi Barselona tashlaymiz. Allah. Chipuxa. Cho'xuy degan o'zgarishlar menda. Bularda ham yomon bor ekan, yomon. Bu chollar yomon chollar deydi-ku. Bu bola ham yomon bola ekan. Agar videoda biroz shovqin bo'layotgan bo'lsa, uzr so'rayman. Endi menda hozirga sharoit yo'q. O'zi aslida qoidasi bo'yicha mikrofon bilan telefonni ovoz yozib, mikrofonni ham ovoz yozish kerak, lekin men avtomatik ham ovozni ham videoni bitta hozir bosib turgan holda avtomatik qilyapman. Sizlar podeshka qilib aktiv bo'lib tursanglar, hali sifatli kontentlar chiqadi. Hozirchalik shunga ko'nib turaverasizlar. O'zi ko'pchilik kapkutda ovozini yozadi, videoni yozib olib, lekin men unday qilmayman, chunki video bilan ovoz bir-biriga teng bo'lishi mumkin, shunga shunday qilaman. Yaxshi lekin 2-0. Hatto intrigani ushlab turibmiz-da, o'zi 2-3 urganda raqib chiqib ketsa video qisqa bo'lib qolardi. Mana, ketdi. Mayli, bu odam yeydi-ku. Xarab Alisonni ba'ri xarab qildi. Foydasi yo'q. Turmanga ko'nmaymiz. Obunachimiz bilan penalti tepish ko'ramizmi? Davay videoni qiziqroq qilamiz. To'xtanglardi. Bitta ber gol uraman senga. Bu jinni to'p beraman desa ham bo'lmaydi. Ana senga gol. Taxta. Hey! Ko'ndirding. Penalti tepishamiz. Gol ursang ko'tsan ammo. Mana senga gol. Sevilla ham umuda qilmagan ishni qilyapti. Penaltida tepishamiz. O'yinda ko'rdilar, xotirjam yutaman. Penaltida ham bir tepishib ko'raylikchi. Qarab. Tek. Aylanib yurtdi bu. Sevgan qizning oldida aylanganday. Yo'q, aylanib yurtdi. Jinni. Voy, jimtiraylikchi nima qilardi? Jimtiraylikchi. Aylanish marosimini qilyaptimi bu? Ko't, vaqt tugab qoladi hozir. Tugamadi xayriyat. Hozir ideya qilardi, lekin obunachimiz. Tugadi. 15 minut gol ursang, lekin ko't bu. 15 minut gol ursa ko't. Bosay ko't. Davay ketdi. Davay penalti tepishamiz. Bos. Statistikaga kimga kelgandik? Matteus kuchaytirish qilgan. Endi shuni ko'rdilaring. Haaland zo'r kuchaygan. Valverde ajoyib, Hakimi ham yaxshi, Bellingham, Rodri, Salah, Tugadimi? Bu penalti tep ochmoqchiligidan xabarimiz yo'q bu nachini. Bu gol urmoqchi. Menga gol urmoqchi. Yaxshilikka yomonlik qaytadigan Deleseti spotini ko'rganmisizlar? O'ynachini ushlab olib kutdini erish kerak. Qani ko'raman-ku. Yaxshilikka yomonlik do'stlar. Gol urib tashaymi yoki? Yo'q, penalti tepishaylik. Voy jinni, men senga bekorga 3 ta gol urdimmi? Penalti tepishamiz. Qarab. Ovoz to'p qo'lingdan ketdi. Qarab deydi endi. Lo'q. Davay. Lo'q penalti tepishmoqchimiz. Bu jinni har to'xtatganini to'xtatamiz. Van Dijk dahshat kuchaygan. Sizlarga mana shu yerda savol. Van Dijk yoki Gabriel? Menga baribir Van Dijk legenda, ikkalasi ham zo'r kuchayib qo'ygan. Bastoni ham yaxshi. Endi 94likda 97 takling. Ona enem muxlislar ko'rdilaringmi? G bayrog'ini ushlayapti. Muxlislar ko'rsatganda Glar bayrog'ini ushlayapti. Ko't. Shu ham Barsa muxlisi bo'lsa kerak. Qara, mana shu yoqdami? Bu tomonda emas. Ko't. Davay. Qarab.
Taqda. Maydon tugadi do'stlar. Biz maydonni kattaroq surmasmiz. Tep boramiz. Mana o'rnimga raqib deb berdi. Bo'ldi, aşağıda 4 minut o'tkazib kel. Voy, bu jinni pas bo'lib qoldi. Bo'laveraymi do'stlar? Nima deysizlar? Bo'laveraymi? Yaga. Bo'ldi, penalti tepishamiz. Ha, do'stlar, ko'ryapsizmi? Giye bayroqni ushlab olgan ko'tlar. Ushlari ham ko't bu barsani. Ketdi. Bas. Ha tepadi. O'ngga chapga o'ngga. Mana do'stlar, orqada. Geyni bayroq olmasa ham do'stlar hazillashdim. Mana bu boshqasiga yo'q. Qatga tepamiz. O'ngga chapga o'ngga. To'g'riga tefordik bu jinni. Qati bilan test hozir. Mana o'yin qamaylikchi. Mashaga tepib qolar. Gakposi. Ha, lo'q qish tefordi. Vurishimiz kerak. Ankara. Ankara chiqargan u. Taxta. Ko't. Men senga yaxshilik qilgandim, gol uryapsan. Ko't. Taxta. Ona ayni bu Vanganni yorasin bu jinni. Qariyapti, mana Vanganni yorasin. Salah. Urolmasa sot bor bu. Jinni bu aqabaqa. Salah. Sotilishdan qo'rqdi. Alisson to'smasang sot boraman. Sevilya edi bu. To'smasang sot boraman. Dinnaxu. Yaxshi. O'yinda ko'rdilar, yutdim penalti endi bu Latariya qaqa tepsa chiqadi. Bu Vangani ko'proq nevarasi ekan. Men esa Vangani o'gay nevarasi ekanman. Xo'p, bugungi videomiz shulardan iborat edi. Obuna, like bosish esdan chiqmasin. Sizning birgina obunangiz mening cheksiz xursandchiligimga sabab bo'ladi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog', salomat bo'ling.